Salom jigarlar, man sizlarga bugun tekin almashish ishlashni o'rgataman. Tekin almashish saytlar yo'q, ilovalar yo'q, umuman rasmiy kanal, sayt ochilmagan hali jigarlar. Telegramga kiramiz. Kirgandan so'ng qidiruvga KV KV K S K S qilamiz. Shunaqa ko'raveringlar, keyin birinchida chiqadi Ikromjon Alvos servisi O'zbekiston, Turkiya, Braziliya. Bunda donat xizmatlari ham mavjud. Bu kanalda har kun комната qilinadi. 4 ga 4, 8 ga 8. Agar 250 ta bo'lsa, 10 talik комната, 48 talik комната qilinadi. U top 10 gacha 110 алмаз dan berilar ekan. 250 ta bo'laylik jigarlar deydi. Har kun alohida 4 ga 4 комната qilinadi. Top 1 da kim tursa, ana shunga 110 алмаз tashlab beriladi jigarlar. Kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Esdan chiqib qolganligi qidiruvga KV KV KS KS Ikromjon Almaz servisda chiqadi. Turkiya, O'zbekiston, Braziliya. Ko'rasizlar, odam oz. 250 ta qilaylik deydi. 48 talik комната ochamiz jigarlar.